يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين أما بعد مختصر من هذا القصيد كتاب درس مزدام الترامس بس يتبقى عن فصل بيان فضل فضيلة السخاء وحكايات الأسخياء سخاوة فزيلته وسخيلر حق ذاك حكايالر حق ذاك مؤلف أيتدلركي ينبغي لمن فقد المال أن يستعمل القناعة كما ذكرنا مال دنيا سبو مجانك شيء بس عيت بتكان مزدي قناعة قلش كري بتكان درس تعيتك يعني فقير لك بو يخص صفات تبكت مؤلف رحمه الله لما فقير كشي قناعة لي بولش كري بزدقي الله بيرجع درس بلان قناعة قلش كري ده دمك مال دنيا سبو يوخ كشي قناعة قصن ولمن وجده أن يستعمل السخاء مال دنيا سبو بار بجانك شيء سا سخاوات دي بوسن demek Allah dünya bir masa kanaatli bo'ling, Allah dünya bergan bo'lsa saxovatli bo'ling deydi. Saxovatli bo'ling va isar, ya'ni o'zingizga emas, boshqaga ravo ko'ring, isar degani, ya'ni o'zi yemay birovga yedirish, o'zi ichmay birovga ichirish va hokazo. Isor boshqani afzal deb bilish o'zidan ko'ra. Ostina'il ma'ruf, yaxshilik qilish. Demek Allah dünya bergan bo'lsa saxovat qilsin, o'zidan ko'ra boshqalarni afzal deb bilsin, yaxshilik qilsin deyapti. Fa inna saha akhlaqul anbiya, chunki saxovat bu payg'ambarlar xulqi. Wa asmun min usulin najah va najot topish vositalaridan bittasi. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, qala Jibril alayhi salam qala Alloh azza va jall. Jibril alayhi salam aytgan ekanlar, Alloh taolo aytadi: "Al-islam dinun irtadaytuhu li nafsi." Islom dinini men o'zim rozi bo'lgan din qildim dedi Alloh taolo. İslam dinini men özüm razı bo'lgan din qildim. Walan yuslihahu illa as-sakha'u wa husnul khulq fa akrimuhu bihima mastata'tum wa fi riwaya ma sahibtumuh. Ya'ni uni faqat saxovat va go'zal xulq chinakam aks ettiradi. Ya'ni islomni uni, ya'ni islomni faqat saxovat va go'zal xulq chinakam aks ettiradi yoki namoyon etadi. Shunday ekan islomni bu ikki xislat bilan e'zozlang deyilgan, lekin hadis zaif hadis. Havayan başka hadiste bin Abbas radiyallahu anhuma aytadılar ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar, تَجَافَوْ عَنْ ذَنْبِ السَّخِي Sakhinin günahıdan ötinler. فَاِنَّ اللّٰهَ تَعَالَى اَخِذٌ بِيَدِهِ كُلَّ مَا عَثَرَى Çünkü Allah Ta'ala sakhi kişi her kaçan kakılıp gitken de onun koludan tutup kaladı. Bu hadisim zayıf hadis. وَفِي حَدِيثٍ آخَرَ الْجَنَّةُ دَارُ الْأَسْخِيَا وَمَا جُبِلَ وَلِيُّ اللّٰهِ إِلَّا عَلَى السَّخَى Başka bir hadiste cennet bu sakhiler manzili. Cennet, sakhiler havlisi. وَمَا جُبِلَ وَلِيُّ اللّٰهِ إِلَّا عَلَى السَّخَى Allah'ın dostları fakat sakhilik tabiatı bilen gene yaratılgan. Bu yem zayıf hadis. وَعَنْ أَنَسٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُ قَالَ قَالَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ إِنَّ بُدَلَى أُمَّتِي لَمْ يَدْخُلُوا الْجَنَّةَ بِعِبَادَةٍ وَلَا بِصِيَامٍ وَلَكِنْ دَخَلُوهَا بِسَخَاءِ النَّفْسِ وَسَلَامَةِ الصَّدْرِ وَالنُّصْحِ لِلْمُسْلِمِينَ Bu hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar ki ümmetimin abdalları ya'ni o'rinbosarlari jannatga ibodat va ro'zalari sababli kirmaydilar, lekin saxiyliklari, qalblari salomatligi va musulmonlarga xolis bo'lgani uchun jannatga kiradilar deyilyapti. Bu hadis ham zaif hadis. Ba'zi ulamolar hasan degan, ba'zilar zaif degan. Va fi hadisin akhara boshqa bir hadisda esa alaykum bi istina'il ma'ruf. Yaxshilik qilishni lozim tutinglar yoki doim yaxshilik qilinglar, fa innahu yamna'u masari'as su. Chunki yaxshilik yomon o'limdan asraydi deyilgan. Bu hadis sahih hadis. Ya'ni yaxshilik yomon o'limdan saqlaydi. Ya'ni yomon o'limdan saqlashga sabab bo'ladi deyish. Bu sahih hadis. Ya'ni alaykum bistina'il ma'ruf yaxshilik kendi odamlarga har qanday yaxshilik qilish kirib ketadi. Sadaqa berish, o'sha saxovat qilib birovlarga o'zingizdagi narsadan ulashish yoki ishiga yordam berib yuborish, hokazo ishini bitirish uchun yordam berib yuborish. Xullas yaxshilik qilinglar bu masori asu yomon o'limdan saqlaydi deyapti. Qolib nisammak ajibtu mimman yashtari al-mamalika bimalih. كيف لا يشتري الأحرار بمعروفه ابن السماك aytgan ekanlarki moli bilan qullarni sotib oladigan kishi qanday qilib yaxshiligi bilan hur kishilarni sotib olmaydi men shunga ajablanaman degan ekan ba'zilar bor mol dunyosi bilan qullar sotib ola biladi lekin undan ham ko'ra yengilroq
chiroyli yaxshi ishlari bilan hur odamni ham kerak bo'lsa sotib olsa bo'ladi degani, ya'ni hur odamga yaxshilik qilsangiz baribir sizga minnatdor bo'lib qoladi, ya'ni go'yoki uni sotib olgandek bo'lib qolasiz deyapti. Endi moli bilan qullarni sotib oladigan odam qanday qilib yaxshiliklari bilan hur odamni sotolmaydi, bu shunga ajablanaman degan ekan. Ho, mana shu hadisda hozir bir qancha hadislar keltirdi. Aksar hadislar aytganimizdek zaif hadislar keltirilgan. O'zi aytdik-ku, kitobda asli bo'lgan Ihyo ulumiddin kitobiga eng asosiy tanqidlardan bittasi shu mavzu zaif hadislarni ko'p keltirgan deyilgan. Ko'p keltirgan zaif mavzu hadislarni ko'p keltirganligini tanqid qilishgan. Xo'p, yuqoridagi zaif hadislardan bittasida nima deb keldi? Inna bu dala ummati deb keldi. Ya'ni ummatimning abdollari deb keldi. Abdol so'zi nima degani? Odatda tasavvufda ko'p ishlatiladi. Ya'ni tasavvufda falonchilar abdollar deb abdol so'zi bir laqab, ya'ni ba'zi avliyolarga bir berilgan laqab. Ularda bir qancha laqablar bor, shu avliyolarga beriladigan. Masalan, abdol, qutb deydi yoki aqtob yoki g'avs deb aytadi, uni jami ag'vas yoki naqib, najib, vatid deydi. Uni endi ag'vas, nuqaba, nujaba, avtat. Mana bu hammasi tasavvufdagi avliyolarning ma'lum bir martabasiga beriladigan bir laqablar. Bu abdol deydi, bunisi ag'vas yoki nuqaba, nujaba. Ibn al-Qayyim rahimahulloh aytadilarki, ahadith al-abdal والأقطاب والأغواث والنقباء والنجباء والأوتاد كلها باطلة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شو عبداللار قطبلار غوصلار حقدك يجان برج حديث لار باطل. شو عبداللار وندي كان دكتور عبداللار نفازيلة قطبلار وهكذا منا شو لفظلار بلان كيجان حديث لار كوز يوم بزيف تبع تلاسس يعني مو مقبلة وقايدة عنده. شو حقدك يجان حديث لار هم زيف وأقرب ما فيها إين يقن حديث يعني hujjat bo'lishi mumkin bo'lgan eng yaqin hadis la tasubbu ahla sham fa inna fihim al budala. Sham ahlini haqorat qilmanglar, chunki sham ahlida abdollar bor. Xo'p, abdol nima degani desa, bu badal so'zidan olingan. Badal so'zidan o'rinbosar degani, badal o'rinbosar. Abdollar bor degani o'sha go'yoki hadis davomida kullama mata rajulun minhum abdalallohu makanahu rajulan akhar. Shu abdollardan qachon bittasi vafot etsa, Alloh taolo albatta uni o'rniga, badaliga boshqasini olib kelib qo'yadi. Shuning uchun ular abdollar deb atalgan, chunki ulardan xoli bo'lmaydi. Birortasi o'lsa, boshqa uni badaliga boshqasini Alloh chiqarib qo'yadi. Demak, ahli shomni so'kmanglar, umumiy qitirib shom ahli unaqa, shom ahli unaqa deb ahli shomni so'kmanglar, chunki shom ahlida abdollar bor. Ulardan har biri o'lsa, o'rniga boshqasini Alloh chiqarib qo'yadi degan ma'noda hadis kelgan, Imom Ahmad rivoyat qilgan, lekin bu ham la yasihu aydan sahih mas hadis. Munqati sanadida inqito uzilish bor deyapti. Ya'ni hatto bu hadis ham zaif deyapti. Ammo bundan boshqa shu abdollar haqida mana hozirgi nimamizda ham ummatimni orasida abdollar bor. Ular jannatga ibodati, ro'zasi bilan kirmadi deb turib, sahovati bilan va hokazo. Hozirgi hadis ham shu abdollar haqida ketyapti. Buni ulamolar shu haqdagi hadislarning barchasi zaif deyishgan. Endi gohida ba'zi ahli ilmlarni tarjimai hollarida kimlarnidir shu abdollardan bo'lgan deb sifatlashadi. Masalan, Farva ibn Mujalid tarjimai holida Tarixul Kabir kitobida Imom Buxoriy Farva ibn Mujalidni tarjimai holida kanu la yashukuna fi annahu min al-abdal. Odamlar shubha qilmasdi u kishini abdollardan ekanligiga shubha qilmasdi deb o'sha kishini maqtab, bu abdollardan bo'lgan degan. Imom Ahmad ham إن كان من الأبدال في العراق أحد أجر إراق تبران بر أبدال بوسى أبو إسحاق إبراهيم نهاني بولادة شو كش أبدال لردن خصبتان دب إمام أحمد هم بعض علماء لردن أبدال لردن ديش كان إند ابن تيمية رحمه الله أيتاد لركي أهل إلم لرهم أبدال سوزن إشلتش كان يوكي أهل إلم لرغي هم أبدال ديل كان چونكي أولار پيغمبر لردن أورن بسر لرد حديثة كي جندك العلماء ورثة الأنبياء عالملر پیغمبرلرنى میراث خورلر دیلگن دیمک پیغمبرلرنى میراث خورلر گیم او تصوف اهل صوفلر عبدال دب بعض بر مرتبه دگی اولیالرنى özلر بر اعتقاد خلادیگن بعض بر
dünyanın tasarruf kılıç tapşırılgen bazı evliyalar nazarda tutsa, yok bazı ahli ilimlerin sözü deyem, abdol sözünü işletişken, kimge işletişken, ahli ilimlerine nispeten işletişken, kaysama doğru manada, yani ular abdollar degeni, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in urun basarları, ahli ilimlerden bu yani. Şu İmam Ahmed'im, Irak'ta bir abdollar busa, yani peygamberin urun basarı busa, İshak ibn İbrahim ibn Hani buladı, dip, yani o şey urun basar buluşka, yaraydıgen ahli ilim bu yani, dip, mahta yaptı, dip, şunamız. Yani tasavvuf, ahli nazarda tutken, mana nazarda tutmagan bular. Şöyle gel. Hop, indi bir hikayetil eskiya, sahiler hakkıdaki hikayelerden kiltiradı. Muallif rahimahullah. Resulullah'tan başlaydılar. Keyin sahabelerden, keyin başka tabiinlerden misallar kiltiradı. Kad sahani nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâne ecvede bil hayri minel rihil mursele. Yani sahih hadislerdeki gen, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabette, yani esken şamaldan hem sahabatli rahiydiler. Esip durgen şamaldan hem sahabatli rahi bu genliği hadislerde, sahih hadislerdeki gen. Ve ennehu mâ su'ile şeyen kattu fekâle la. Bukhari ve Müslim'deki gen, Cabir radıyallahu anh'dan rivayet kılınken hadis dipti, muttefakun aleyh dipti. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, buran bir narsa hakkında soralgen bu seler, yok demegenler. Yok demegenler, dip geledi. Bunu farazdak kimden maktab etkenler? Zeynül Abidin. Ali radıyallahu anh'ın nevraları, Ali ibn Hüseyin'in yani maktabenleri de farazdak maktab etkenler ki, مَا قَالَ لَا إِلَّا فِي تَشَهُّدِهِ وَلَوْ لَا تَشَهُّدُ لَكَانَتْ لَاُهُ نَعَمُوا دِگَنْ. Yani şu derecede sahavatlı bugün Ali ibn Hüseyin. Buran marta la degen sözünü işletmegen. Fakat teşahhudda eşhedü en la degen de la sözünü etken dedi. La degen yok degeni yok. Hiç hem yok degen sözünü etmegen. Allah'tan başka ilah yok degen de ki, işte teşahhuddaki yoktan başa bu yok degen gapta etmegen bu. Dip mahta yaptı. Şu derecede sahavatlı bugün, az ve etebdik mi? Resulullah buran bir kişiye yok demegenlerdi. İşte sıfat bile nevralarını hem, Resulullah'ın nevralarını hem maktab. مَا قَالَ لَا إِلَّا فِي تَشَهُّدِهِ. Fakat teşahhud peyti de eşhedü en la ilahe illallah degen de yine yok degen. Lâûle teşehhudu, eğer şu teşehhud bu megende, lekânet lâuhu ne'amu, onu işe lâsiyem ne'am bulardı. Lekin şu teşehhud var, la ilahe illallah da etme ilacı yok, üşette lan işleti yaptı. Bu mesela degin yaptı, işletmegen bulardı. Bir maktigen. Enne raculen se'elehu. Ve Resulullah'ın sahavatlarına yine üçüncü misal keltiri yaptı. Bir kişi Resulullah'tan dünya soruydu. Fe'atâhu ghanemen beyni cebeleyn. İki de tağ arasındaki koyunu hamasını Resulullah agendi bir aradılar. فَأَتَ الرَّجُلُ قَوْمَهُ فَقَالَ Şunda bayağı kişi kavmine gelip eytedi ki ya kavm eslimu. Ey kavm İslam'a giriler. فَاِنَّ مُحَمَّدٍ يُؤْتِي عَطَاءً مَنْ لَا يَخْشَ الْفَقْرِ Çünkü Muhammed şu derecede ata birerkenler ki kembegallikten korkmayı digen tarzda biradı. O da da şey biradı genler kança dünyası ki bu masın biradı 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 lakin berber ahire gazaplanadı. Kayta kayta soru olursa özünü balası olsa yani bor özünü nasıl kıyındı bir ağa dedi. Nima gedi siz? Çünkü insan bazen özüne yetmeye kasaç degen narsa burada insanda. Kembağal. Lekin Resulullah kembağallikten korkmayı degen dek birerdiler. Birseler. O da kembağallikten korkmayı degen kişi dek birerdiler de yaptı. Yani bu üçte misal Resulullah'tan kiltirgen misallar olsa. Vakil indi sahabelerden kiltiradı. Kâne li Uthman ibn Affana ala Talhata radiyallahu anhu 50,000 dirham. Yani Talha radiyallahu anhu'nun zimmesi de Osman'a birerdiğin 50,000 dirham karzı bugün. 50,000 dirham قرز وبقان طلحة، فخرج إلى المسجد فقال له طلحة قد تهيأ مالك فاقبضه مسجد كشكان بيت لاردا طلحة، أسمان قرأت مالين تيار قرز تبلا بقيدم تيار إن أواجن دسا، فقال هو لك يا أبا محمد معونة على مروءتك، إيه أبو محمد هو أزينجا شا مروءتين يجون ياردن بوسن طلحة رضي الله عنه مروءة لبوجان سخوات لبوجان شو سخواتين جا ياردن بوسن قال وشان كايت وميمان قرزنا مروتين إشلاتكن يوردان بوسن ديجن يكنلر وجاء عربيين إلى طلحة أنا بيأخذوا طلحة نيا مروتة صحوات كليات كينج مثال بر عربي طلحة رضي الله عنه ألتقي كلب سأله نمادر سوريدة وتقرب إليه بالرحم وسوريان بيتة سلاي رحم حق بلان سوريدة ورتم مزدقي خارن دشلك حق سلاي رحم حق بيرجن دب سوريدة فقال إن هذه الرحم ما سألني بها أحد قبلك Yani karındaşlıktı ortaya koyup hiç kim soramadı şüphe etkice. Dip fe atahu 300,000 dirham 300,000 dirham vergeneken. Yani soragen adamga karındaşlıktı ortaya koyup soragen adamga karındaşlık hakkı indi katta ulu hak deyip durup 300,000 dirham vergeneken.
قال عروة: رأيت عائشة رضي الله عنها تقسم 70,000 وهي ترقع درعها. إن أشا أنا مزدى مصالك دريبت أشا رضي الله عنها 70,000 درهم ترقى تورغنلر وحالاً كي أزلرنا كيم لرده يمخ بارده دريبت كويلك لرده يمخ بارده شو كويلكنا يمخ لي كويلكنا المشترش كيام يترلي نرس أبقى مصنع مصنع تقسم لورغنلر دريبت شو درجة ده كي جان من تقسم لورغنلر كي عروة ابن الزبير ya kim bo'ladi o'sha onamiz? Urva ibn Zubayrga kim bo'ladi? Abi xolalari bo'ladi. Urva ibn Zubayr Asmoning o'g'illari bo'lsa, Asmo bilan Oysha onamiz opa-singil. Urva ibn Zubayr radhiyallohu anhu Zubayr ibn al-Avvam xalifa bo'lganlar ancha yil, masalan, Makkada xalifa bo'ldi. Abdul Malik ibn Marwan shomda bo'lsa, Makkada Abdulloh ibn Zubayr xalifa bo'lgan. Xalifaning o'g'li Urva ibn Zubayr juda ham ko'p mol yuborardilar Oysha onamizga. Oysha onamiz kelishi bilan tarqatavorardilar, doim tarqatavorardilar. Keyin Urva ibn Zubayr oxiri g'azablanib hajr qilish kerak Oysha onamizga. Hajr nima degani? Hajr qilish kerak degan bo'ldi, molda tasarruf qilish to'sib qo'yish kerak. Bu qo'liga tushgan molni tarqatavoryapti. Molni yaxshi tasarruf qila olmaydigan degan ma'noda hajr qilib qo'yish kerakmikin deganda Oysha onamiz qattiq ranjiganlar. Qaytib Urva bilan gaplashmayman deb. Keyin oraga ancha harakat qilganlar keladi hali inshaalloh nasib qilsa qissalardan hissalarda o'sha ayni Buxoriyda kelgan bu qissa oraga odam qo'yib boshqa qilib keyin oxiri qaytib gaplashmayman deb nazr qilgan bo'ladi Oysha onamiz. Keyin o'ydan qaytib kechirim so'ragandan keyin yana qaytadilar. Xullas aytmoqchi bo'lganimiz Oysha onamiz o'sha qo'lga tushgan narsani tarqatdi saxovatliliklardan hatto o'zlarini ko'ylaklarda ham mahmusi ham berib yuboryaptilar. Hozir yana bitta misol keltiradi. Yana rivoyatda keladi. انها قسمت في يوم 80,000 بين الناس odamlarning orasida 180,000 tarqatadi odamlarga 180,000 dirham tarqatadi falamma amsat qalat ya jari alayya futuri shom mahal kech bo'lgandan keyin iftorligimni olib kelgin dedi joriyasiga cho'risiga iftorlik keltirgin desa faja'ata bi khubzin wa zayt oddiy bir non bilan yog' olib keladi non botirib yeyish uchun bir yog' olib keladi faqalat laha ummu durra amma istata'ti fima qasamta al-yawma an tashtari lana bi dirham al-lahma nuftir alayh shunda ummu durra aytadi ummu durra osha cho'risini nomlari bo'lsa kerak hech bo'lmasa 1 dirhamga 180,000 dirham tarqatyapti hech bo'lmasa 1 dirhamga go'sht sotib olganda iftorlik qilardik shu go'sht bilan iftorlik qilardik desa law zakkartini la fa'alt biroz eslatib qo'ymasanda qasam qilardim degan ya'ni o'zini ham esdan chiqib qo'yadigan darajada yana osha onamiz kelgan molni tarqatib o'rganlar va tarqatadigan g'ulomiga aytar ekanlarki ishchisiga aytar ekanlarki xizmatchisiga nima deb duo qilsa haqqimizga borib tarqatgin kambag'allar o'sha olganlar foydalanganlar haqqimizga nima deb duo qilsa yaxshilab tinglab turgin xuddi shunga yarasha duo qilgin sen ham javob qilgin shunda duo bilan duo barobar bo'ladida sadaqani ajri o'zimizga qoladi degan ekan masalan berdingiz indamay ketaversangiz sizni haqqingizga duo qilsa Alloh ishingizga rivoj bersin, baraka bersin, boshqa rizqingizga baraka bersin desa, go'yoki bergan sadaqangizni mukofotini dunyoda olib qolayotgan bo'lib qolasiz. Alloh haqiqatan ishingizga rivoj berib, barakasini bersa, hokazo molingizga baraka bersa, go'yoki dunyoda foydalanib qolgandek bo'ladi. Oxiratda qolish uchun uni duosiga yarasha sen ham duo qilgin. Duo bilan duo barobar bo'lsin-da, buyog'i sadaqani ajri o'zimizga qolsin der ekanlar. Ya'ni bu aytmoqchi bo'lganimiz, xolis Alloh uchun qilish mana shunday bo'ladi. Ba'zilar bor Alloh rozi bo'lsin. Masalan, qo'ldan kelgancha gohida o'zi kirakashlik qiladi, lekin bir muhtoj oilani ko'rsa, bir joyga yetkazib qo'yadi. Haq olmaydi. Mayli, tushib ketavering deydi. Duo qilib qo'ysangiz bo'ldi deydi. O'sha duo qilib qo'ysangiz bo'ldini ham qo'ying. Tushunaligan? Duo qilib qo'ysangiz bo'ldi deb qo'yadi. Pul olmasligini katta yaxshilik deb bilyapti, lekin duo qilib qo'ysangiz bo'ldi deb qo'yadi. Duoni ham talab qilmang. Allohdan, ya'ni Allohga qo'yib bering. Duoni talab qilsangiz aytganimizdek ishingga rivoj bersin, boshqa qilsin deb masalan duo qilib qo'ysa, go'yoki dunyoda bo'ldi, qilgan yaxshiligingiz dunyoda olib qo'ydingiz degani. Oxiratga qolsin desangiz, duoni ham talab qilmang deyiladi. Xo'p. Vashtara Abdulloh ibn Amir ibn Xolid min Uqbata darahu allati fi suq bi 90,000 dirham. Abdulloh ibn Amir Xolid ibn Uqbadan bozordagi hovlisini 90,000 dirhamga sotib oladi. Falamma kana al-layl kechasi سمع بكاء أهل خالد وش خالد نخانا داننا يغليت كان نشتاد فقال لأهله ما لهؤلاء كين سطوة كان آدم عبد الله بن عمر
nega ular yig'layapti deb ahlidan so'raydi. Bular nimaga yig'layapti desa, qalu yabkuna ala faqti darihim. Hovlisini sotganiga, yo'qotganiga yig'layapti. Desa, ya g'ulam, itihim va alimhim anna ad-dara wal mala lahum jami'an. Keyin g'ulomiga aytgan ekanlarki, xizmatchisiga bor, aytib qo'ygan, hovli ham, puli ham o'zlariga kerak emas deb aytib qo'ygan degan ekan. Endi u majburlikdan sotayotgan bo'lsa, shu yig'layotgan bo'lsa, shuni eshitib pul ham, hovli ham o'ziga degan ekan. Va ba'sa rajul ila Abdullah annahu qad wusifa li labanul baqar. Fab'ath li baqaratan ashrab min labaniha. Yana boshqa misol keltiryapti. Bir kishi Abdullohga odam yuboradi. Abdullohdan maqsad kim bilmadim. Ko'rish kerak ekan. Qad wusifa li labanul baqar. Ya'ni seni sigirlaringning suti yaxshi deb sifatlandi, bir yaxshi maqtashdi. Bitta shu sigiringdan yuborsang, sutidan ichib tursam deb, endi sigirlari ko'p bo'lgan odamdan bitta sigirni yuborsangiz, sutidan ichsam, sutini maqtashdi desa, fab'atha ilayhi bi 700 baqara wa ru'atiha. 700 ta sigirni mol boqadigan kishilar bilan yuborgan ekan. Bitta sigir so'ragan odamga 700 ta sigir o'sha boqadiganlari bilan birga yuborgan ekan. Maqala al-qaryatu allati kanat tar'a fiha lak. O'sha sigirlar o'tlaydigan yer ham, qishloq ham senga. Shu hammasi qishlog'i bilan, sigirlari bilan, boqadiganlari bilan senga. Biz 1 litr sut bersak, nasa ta'ma qilishimiz mumkin. Sigir nima, sutini bersak agar. Va dakhala Ali ibn Husayn ala Muhammad ibn Usama ibn Zayd fi maradihi va ja'ala yabki. Ali ibn Husayn bu yuqorida aytgan kishi, ya'ni Ali radhiyallohu anhu nevaralari. Shu Ali ibn Husayn Muhammad ibn Usama ibn Zaydni oldiga kiradi. Usama ibn Zayd o'g'illari Muhammad kasal paytida ziyorat qilib oldilariga kiradi. Kirsa yig'layotgan holatda topadi. "Ne yig'layapsan?" desa, "Ali yadayn, qarzlarim bor edi" dedi. Qancha desa, "15000 dinar, 15000 dinar" dedi. "Aw bida 10000 dinar" yoki o'n qanchadir 10 dan oshiq 1000 dinarni aytadi. Vakola fahi ali bo'ldi, o'sha qarzlaring meni zimmamda degan ekanlar. Wa ja'a rajulun ila Ma'n ibn Zaida va la ya'rifuhu Ma'n. Ma'n ibn Zaida bu Yamanda vali bo'lgan, vaqtida Yamanda vali bo'lgan ekan, hokim bo'lgan. O'sha Ma'nni oldiga, Ma'n ibn Zaidan oldiga bir kishi kiradi. Ma'n uni tanimaydi kimligini. O'sha validan nimadir so'raydi. Faqala ya g'ulam, naqatil fulaniya va 1000 dinar fadafa'a ilayhi va huwa la ya'rif. Ey g'ulam, xizmatchisiga aytadi. Falon tuyam bilan 1000 dinar olib kelgini menga berib yubor deydi. Kimligini ham so'rab o'tirmaydi. Shu notanish odam so'rab kelsa, notanish odamga bitta tuyasi bilan 1000 dinarni berishga buyuryapti. Va balagana an ma'nin anna sha'iran aqama bi babihi muddatan falam yatahayya lahu liqa'uhu. Va yana bizga yetgan rivoyatga ko'ra deyapti, o'sha Ma'n ibn Zaida eshigi oldida bir shoir kelib uchrashmoqchi bo'ladi, hech uchrash nasib qilmaydi. Ma'n ibn Zaidaga shu vali bilan uchrashay deb keladi bir kishi, bir shoir kishi keladi. Uchrasha olmaydi. Faqala li ba'di khadamihi idha dakhala al-amir al-bustan fa'rifni. Keyin Ma'n ibn Zaidani xizmatchilaridan bittasiga o'sha shoir aytadiki, amir kelgan paytda aytgin, menga bildirib qo'y deydi, xabar berib qo'y deydi. Keyin kelganda xabar beradi. Ya'ni bog'ga kirganda menga xabar berib qo'y deydi. Bog'ga kiradi, xabar beradi, xizmatchisi kirdi deydi. Fakataba sha'iru baytan ala qashaba. Endi bu qasrning tashqarisidan turib bir nimaga yog'ochga baytlar yozadi. Baytlar yozib turib va alqahu filma alladhi yadkhulu al-bustan, o'sha bostonga kiradigan ariqchaga tashlaydi. Ya'ni o'sha shu bilan endi o'zini hojatini yetkazmoqchi. Ko'risha olmayapti va hokazo. Rendova bir desa rendova bo'lmayapti. Xullas nima qildi, o'sha hojatini yozib ariqdan oqtirib yuboradi. Va alqaha filma alladhi yadkhulu al-bustan. Falamma basara ma'nun bil khashaba, basara ma'nun bil khashaba akhadhaha fa idha fiha maktub. Kim ma'n endi boyagi bog'da o'tirgan paytda yog'ochni ariqdan oqib kelayotgan yog'ochni ko'rib oladi. Olib qarasa quyidagi baytlar yozilgan bo'ladi. Ya juda ma'nin naji ma'nan bi hajati famali ila ma'nin siwaka shafi'u. Yani baytlarning ma'nosi, ey ma'nni saxovati, ya'ni ma'n degan kishining saxovati, meni hojatimni ma'nga yetkazib qo'y. Meni sendan boshqa shafoatchim yo'q. Endi go'yoki ma'nni saxovatiga xitob qilyaptiki, sendan boshqa shafoatchi topmadim, meni hojatimni yetkazib qo'ysang bo'lar ekan deb shu ma'noda baytlar yozvoradi. Keyin bu kim yozdi deydi. Xizmatchisiga aytib, keyin chaqirtiradi, kishini chaqirtiradi. Faqala lahu kayfa qult.
nima deb yozding, nima deb aytuvding desa, keyin baytni qaytaradi. Shunda amara lahu bi ashri badrin min mal. Bi ashri badrin degan 10 xalta pul berishga, dirham berishga buyuradi. Va akhadaha awda al amir al khashabata tahta bisati. Ob ketadi voyaga. 10 xalta pulni ob ketadi. Keyin boyagi endi bayt ancha ta'sirli bo'lganligi uchun gilamni ostiga qo'yib qo'yadi. Falamma kana al yawm الثاني اخرجها من تحت البساط. İkinci günü yana bir boyagi baytni olib o'qiydi. Gilamni ostidan chiqarib o'qiydi. Yana kishini chaqirtiradi, yana 100 ming dirham berib yuboradi. Ta'sirlanib yana 100 ming dirham berib yuboradi. Falamma akhadha ar-rajulu khafa an ya'ud fa yasta'idaha minhu diyapti. U kishi ham qarang, ta'madan uzoq bo'lganligini. Yana o'qsa yana qaytib beradi deb chiqib ketgan ekan. Bo'ldi, o'sha bergan pulni olib chiqib ketgan ekan. Yana chaqirib qolmasin deb. Biz eshik oldidan ketmay turamiz, yana necha kun chaqirar ekan deb. Har chaqirganda 100 mingdan beraversa, bo'ldi, yetarli narsa oldim deganda yana qaytib chaqirib qolmasin deb ketgan ekan. Faxoroj deyapti. Falamma kana yawmus sali qara ma fiha fada'a ar-rajul fatalaba falam yajid. Aytganidek 3-chi kuni ham boyagini o'qib yana ta'sirlanib, boya kishini topib olib kelinglar deganda izlasa topmagan bo'ldi, shahardan chiqib ketib qolgan bo'lgan. U kishini topmagan. Shunda ma'no aytgan ekanki, haqqun alayya an u'tiyahu hatta la yabqa fi bayti mali dirhamun wala dinar. Bayt molda bir dirham, bir dinar qolmaguncha bersam ham haqli edi u kishi degan ekan. Amarida Qays ibn Sa'd ibn Ubada fastabta'ahu ikhwanuhu. Fastabta'a ikhwanuhu, ya'ni Qays ibn Sa'd ibn Ubada bu tabiinlardan, Sa'd ibn Ubada mashhur sahobiy, o'g'illari Qays. Qays ibn Sa'd kasal bo'lganda istabta'a ikhwanuhu. Bir ko'rinchi sahobiy bo'lganmi yo'qmi? Qays ya tabiinmi? Qays ibn Sa'd ibn Ubada kasal bo'lganda fastabta'a ikhwanuhu degani birodarlarim ziyoratga kelmadi-ku deb ajablangan. Taniganlarim, bilganlarim kasal ko'rishga kelmadi-ya deb ajablansa, faqila la yonidagilar aytgan ekanki, innahum yastahiyuna mimma laka alayhi min ad-dayn. Odamlar qarzi sababli sizdan xijolat bo'lib kelmayapti. Qarzini so'rab qolasizmi deb ancha odamga qarz bergan, yaxshilik qilib, shu qarzlarni so'rab qoladi, xijolat bo'lgandan kelmayapti desa, akhzallohu malan yamna'u al-ikhwana min az-ziyara. Birodarlarni ziyoratdan to'sadigan, ya'ni birodarlarni shu mol to'syaptimi ziyorat qilishdan, shu molni Alloh yo'q qilsin deb turib, summa amara munadiyan yunadi man kana alayhi liqaysin haqq fa huwa minhu fi hil. Jarchi yollab qishloqda yoki ko'chaga chiqib, mahallalarda hammasida kimni qoyisda qarzi bo'lsa, bo'ldi, kechib yubordi degan narsani chiqib jar so'ra degan ekan. Qala fan kasara darajatuhu bil ashi likathrati man adahu. Kechasi xufton bo'lmay uyini zinapoyasi ham sinib ketgan ekan ziyorat qiluvchilarni ko'pligidan. Shu darajada odam ko'payib ketibdi. Bo'ldi, qarz bo'yindan soqit bo'lgandan keyin talab qiladigan hech kim yo'q deb, keyin kelgan odam ko'pligidan zinapoyasi ham, uyini zinapoyasi ham sinib ketgan ekan. Shu darajada ko'p odamga qarz bergan, hammasidan keyin kechib yuborgan bo'lgan. Qama rajulun ila Sa'id ibn al-As yas'aluhu fa amara lahu bi 100,000 dirham. Yana bir kishi Sa'id ibn al-As'dan mol so'raydi. 100 ming dirham berishni buyuradi. Keyin boya kishi yig'laydi. Olgan odam, Sa'id, nimaga yig'layapsan desa, abki alal ardi an ta'kula mislak. Yer senga o'xshaganlarning jasadini yeyishiga men yig'layapman. Ya'ni sizga o'xshagan insonlar ham o'larkan, ya'ni shunga yig'layapman desa, fa amara lahu bi 100,000 ukhra, yana 100 ming berishga buyurgan ekan dedi. Xo'p, mana bu ba'zi ya'ni saxovatli kishilar haqidagi hikoyalar. Mana bu Qays ibn Sa'd ibn Ubada, bu sahobiy haqida ajoyib bir qissa bor. Ibn Kathir rahimahulloh Bidaya va Nihoya kitobida, ya'ni Qays ibn Sa'd ibn Ubadani hayotida, sahobiyun jalil degan, ya'ni sahobiy degan nima ham, Ibn Kathir rahimahulloh ham sahobiy degan. Xo'p, shu kishini hayotida saxovatligidan bir qancha misollar keltiradi Qays ibn Sa'dni. Sufyan al-Thawri aytgan ekanlarki, bir kishi shu Qays ibn Sa'ddan 30 ming dinor qarz oladi. 30 ming dirhammi, dinormi, 30 ming qarz oladi debdi. Keyin qarzini o'tamoqchi bo'lib kelsa, Qays ibn Sa'd aytgan ekanki, inna qawmun ma atayna ahadan shay'an fa narji'a fihi. Biz birovga bir narsa bersak qaytib oladigan qavm emasmiz, bo'ldi, olib ketaver degan ekan.
qarz oldi degani bo'ldi, hadya oldi deb ketdi degan ekanda. Ya'ni qarz bergan odamdan qayta olmas ekan. Biz bir narsa bersak qayta olmaymiz der ekan. Haysam ibn Adi mana bu qissani keltirgan. Ya'ni Haysam ibn Adi aytdi deb Ibn Kasir keltiryapti buni Bidaya Nihoya kitobida. اختلف ثلاثة عند الكعبة في أكرم أهل زمانهم. Üç kişi Kabe'nin ostida turup hozirgi asrimizdagi eng saxovatli kishi kim deb tortishib qolishadi. Eng saxovatli kishi kim deb tortishib qoladi. Shunda bittasi Abdulloh ibn Ja'far deydi. Abdulloh ibn Ja'far desa, ikkinchisi Qays ibn Sa'd deydi. Uchinchisi Arabatul Awsi deydi. Uchtasi uchta kishini aytadi. Fatamaru fi zalik hatta irtafa'a dajizhum 'inda al-Ka'ba. Keyin unisi men aytgan kishi saxovatliroq desa, bunisi men aytgan kishi deydi. Bunisi men aytgan kishi deb talashib tortishib ketganini bir kishi ko'radi-da. Falyasab kullu rajulin minkum ila sahibihi alladhi yajma annahu akram min ghayri falyanzur ma yu'ti wa liyahkum ala al-ayan. Quruq talashib o'tirmaylarda har bittaylar eng saxovatli deb da'vo qilayotgan kishini oldiga borsin, bir narsa so'rab ko'rsin. Qani nima berishiga qarab bo'ldi tajriba qilib ko'ramiz-da, qaysi biri saxovatliroq ekanligini ko'ramiz deydi. Shunda Abdulloh ibn Ja'far eng saxovatli degan kishi Abdulloh ibn Ja'farning oldiga boradi. Qarasa endi otiga minmoqchi bo'lib turgan bo'ladi. Jihodga otlanayotgan bo'ladi. Keyin borib so'raydi. Ya ibn ammi Rasulilloh ibn sabilun munqati'un bihi. Ey Rasulullohning amaksini o'g'li, men bir yo'lda qolgan odamman. Yo'lda qolgan odamman, ya'ni yordam qiling deb so'raydi. Otidan tushib otga mingin deydi. Shu otdagi bütün bor narsasi bilan senga deydi. Va xud ma fil haqiba, o'sha xurjindagi narsa bilan qo'shib olgin deydi. Va la tuxta'anna an as-sayf fa innahu min suyuf Ali. Mana bu qilichni ham birovga berib qo'yma, chunki bu Ali'ning qilichi deydi. Ya'ni Ali radhiyallohu anhu qolgan qilichni ham beradi, o'sha otini ham berib yuboradi, shu oti bilan birga safarga chiqib ketayotgan joydagi xurjinda olgan narsasi bilan xullas hamma narsasini shunday so'ragan odamga endi chiqib ketyapti oti. Xuddi hozir masalan safarga chiqib ketyapsiz, chemodaningiz boshqa, oladigan puliz va hokazo so'ragan odamga shunday hamma narsasini berib yuboryapti. Mashinasi, mana mashina, mana ketish uchun tayyorlab qo'ygan pulim mana u. Mana chemodanimni bergandek, xullas hamma narsasini shunday berib yuboradi. Keyin faroja ila ashabihi binaqatin azimha, tuya ekan, otmas tuya bo'ladi. Keyin boyagi sheriklarini oldiga qaytadi. Endi sinab ko'ryapti-ku, birinchi odam bordi, sinab ko'rib oladiganini olib boyagi tuya bilan sheriklarini oldiga qaytadi. Keyin xaltani ochib qarasa 4000 dinor bo'ladi. 4000 dinor bo'ladi. Ya'ni eng qimmatbaho narsa etdi Ali ibn Abi Talib tiqilishi bo'ladi dedi. Keyin Qays ibn Sa'd sohibi Qays ibn Sa'd oldiga boradi endi. Eng saxovatli kishi bu Qays ibn Sa'd degan uni oldiga boradi. Borsa uxlayotgan bo'ladi. Joriya, cho'risi bo'ladi. Nima kelding deydi. Desa, bir yo'lda qolib ketgan odamman, yordam so'rab keldim desa, hojamizni uyg'otishdi ham hojati yo'q ekan deydi. Ya'ni Qays ibn Sa'dni uyg'otishdi ham hojati yo'q ekan, bir yengil narsa so'rab kelsan deydi-da cho'risi. Mana bu Hada kisun fihi 700 dinar, ma fi dari Qays malun ghayruhu deyapti. Shu xaltani olgin, ichida 700 dinor bor, 700 dinor bor. Qays ibn Sa'dni boshqa puli yo'q. Bor puli shu. Mana shuni olgin, bor ketaver dedi. Ya'ni yo'g'otib, hojamdan izn so'rab o'tirmayapti. Cho'risi hojasi nomidan berib yuboryapti. Ya'ni bir xaltani shunday berib yuboryapti. Keyin "Qozhab ila Maulana fi ma'atin al-ibil fa khudh laka naqatan wa 'abdan." Keyin falon joyga borgin, itdan bitta tuya bilan bitta qul olganda bor ketaver dedi. Falon joyga borsang, ishchimiz bor. Bitta tuyadan ol, bitta qulni o'zidan olganda, mana bu 700 dinorni olganda bor ketaver dedi. Keyin Qays uyqudan turadi, joriya bo'lgan narsani xabar beradi. Shunaqa shunaqa bir kishi so'rab keldi, shunday berib yubordim, sizdan so'rab o'tirmasdan berib yubordim desa, Qays ibn Sa'd joriyasini saxovatliligidan ta'sirlanib ketib, o'zing ham ozodsan deb ozod qilib yuborar ekan. O'zing ozodsan, o'zini ozod qilib yuboryapti. Ya'ni o'zini saxovatligini qo'yavering, cho'risini saxovatliligidan xursand bo'lib ketib, ozodsan deb ozod qilib yuborgan ekan. Subhanalloh. Keyin cho'riga aytgan ekanki, cho'rini ozod qilib, keyin aytgan ekanki, tu bekor turg'izmabsan-da, sen bergan narsa unga hayotini oxirigacha yetadigan narsa berdim yo'qmi bilmayman. O'zim bo'lganda hayotini oxirigacha yetadigan narsa berardim degan ekan. Bekor turg'izmabsan. Ehtimol bergan narsang hayotini oxirigacha yetadigan narsa emasdir. Men o'zim ko'proq bermoqchi edim degan ekan. Turg'izsang ko'proq berardim degan ma'noda. Turg'izmabsan-da degan ekan.
Endi uchinchi kishi Irobat al-Avsi, eng saxovatli kishi Irobat al-Avsi deb da'vo qilgan kishi oldiga boradi. Borsa namozga chiqqan ekan, ikkita quliga suyanib namozga chiqqan bo'ladi. Ko'zlari ojiz bo'lib qolgan bo'ladi. Ko'zlari ko'r bo'lib qolgan bo'ladi, ikkita quliga suyanib namozga chiqqan bo'ladi. Keyin Irobaga aytadi: "Men shu yo'lda qolib ketgan odamman, qiynalib qoldim, yordam berasmi?" deb keldim dedi. Shunda ikkita qulini berib, chap qo'lini o'ng qo'liga silab turib, "Vallohi ma asbahtu wala amsaytu wa qad taraktu al-huquqa min mali Irobata shay'an. Walakin xuz hazayn al-abdayn." Ya'ni meni boshqa hech narsam yo'q, shu ikkita qulimdan boshqa hech narsam yo'q, bo'lsa shu ikkita qulni ol deb ikkalasini berib yuborib, o'zi paypaslab devorlarni ushlab uyiga ketadi dedi. Ko'zi ko'r kishi shu bor ikkita qulini berib yuborib turib, keyin devorlarni paypaslab uyiga ketdi dedi. Keyin u ham uchinchi odam qaytgandan keyin ijmo qilib hammasi kelishgan ekanki, uchinchi odam eng saxiyroq odam deb. Chunki borini hammasini berib yubordi deb. Bori shu bo'lgan, ikkita qulidan boshqa hech narsa qolmagan ekan, shu ikkita qulini ham berib. Qolganlar ular ham saxovat qildi, lekin baribir nimadir qoldi o'zlarida. O'sha borini bergan bo'lsa, bu yoqda yana Alloh bergandan bordir. Abdulloh ibn Jafarda ham Qays ibn Sa'd o'zi aytib turdi, "Men turg'izganingda boshqa moldan ham yana berardim", deyapti. Ya'ni uni nimasidir qoldi. Lekin uchinchi odam Araba bergan narsasi juda unaqa katta narsa emas, ularni berganiga qaraganda katta narsa bermadi. Bariyo ikkita qul berdi, lekin bori o'zi shu edi. Hatto ko'zi ojiz kishi keyin devorlarni paypaslab uyga qarab ketdi dedi. Xullas mana bu ham o'sha paytdagi saxovatli kishilarni siyratidan bir nima lavha edi. Shu bilan kifoyalanamiz. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ibn al-Jawziy aytgan ekanlarki, avval talbis iblis ala an-nas sadduhum an al-ilm. Shaytonni, iblisni odamlarga qiladigan eng birinchi nayrangi ularni ilmdan to'sish. Nimaga? Li'anna al-ilma nur, chunki ilm bu nur. Fa idza atfa'a masabihahum khabatahum fi adh-dhulami kayfa sha'a. Chunki mana shu chiroqni ularni o'chirsa, shu nur qo'llarida bo'lmasa, zulumatda xohlagandek adashtiradi keyin. Qorong'ilikda zulumatda xohlagandek adashtiradi degan ekanlar.